Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, qadrli o'qituvchilar. 15-chi video darsimizni boshlaymiz. Davom etamiz. 41-chi masalaga kelib qolgandik. Mavzuimiz matnli masallar, foiz va proporsiya haqida. Kasrning mahraji ularning yig'indisi 30 ga teng. Bu kasrning suratidan birini ayirib, mahrajiga birini qo'shsak, kasrning qiymati quyidagilardan qaysi biriga teng bo'ladi? Demak, kasrning surati x deydigan bo'lsak, mahraji x plus 8 ga teng. Endi ikkalasining yig'indisi 30 ga teng deyapti. Kasrning surati va mahraj bu yerdan 2x teng 22, x teng 11. Biz izlayotgan kasr surati 11 ga, mahraji 19 ga teng bo'ladi. Birni ayirib, mahrajiga bir qo'shilsa deyapti. 20 dan 10 yoki 2 dan 1 kasr hosil bo'ladi. 42-chi masala. Matematikada yozmish topshirgan o'quvchilarning 8 dan 1 qismi 5 baho, 12 dan 7 qismi 4 baho olgan, 3 baho olganlar esa 5 baho olganlar sonidan 6 taga ko'p. Agar 2 ta o'quvchi 2 baho olgan bo'lsa, necha o'quvchi 4 baho olgan? Demak, 5 baho olganlar 5 baho olganlar 8 dan 1 x umumiy miqdorni, demak, x umumi o'quvchilar soni. Beş baho olganlar 8 dan 1 qismi, 12 dan 7 qismi 4 baho olgan, 3 baho olganlar 5 baho olganlar sonida 6 taga ko'p. Agar 2 ta o'quvchi 2 baho olgan bo'lsa, 2 baho olgan 2 o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, 4 baho olganlarning sonini topish kerak. Teglamasini tuzamiz. 8 dan 1 x plus 12 dan 7 x plus 8 dan 1 plus 6 plus 2 teng x. Demak, tenglamani yechamiz. Bu mahraj berib, mahraj tashlab borsak bo'ladi. 8, 12, 8, 24 bo'ladigan bo'lsa 3 dan 2 dan 3 dan 24 24 24. Bu yerda endi 3x plus 14x plus 3x plus 144 plus 48 teng 24 x. Endi demak, x'larni qo'shadigan bo'lsak, 22x u tomonga o'tkazsak 4x teng, buni qo'shadigan bo'lsak, demak 190 2 x'ni topadigan bo'lsak, 192 ni 4 ga bo'lamiz, 48 ta. Demak, jami 48 ta bo'ladigan bo'lsa, bizdan 4 baho olganlari soni so'ralgan. Buni topamiz. 12 dan 7 ni 48 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 28 ta o'quvchi, demak, bizda 4 baho olgan ekanligini bilishimiz mumkin. 43-chi masala. Karim ota 71 yoshda. Uning nabiralarining o'rtacha yoshi 21 da. Nabiralari bilan Karim otaning yoshlari o'rta arifmetigi 26 ga teng. Karim otaning nechta nabirasi bor? Masalani quyidagicha yechamiz. Nabiralarni 1, 2 yoshlarini 3 va hokazo. N ta nabirasi bo'ladigan bo'lsa, n ga bo'lamiz. Demak, nabiralarning o'rtacha yoshi 21 ga teng ekan. Endi nabiralari bilan Karim otaning yoshlarining o'rta arifmetigi 26 ga teng. Demak, Karim otani a deydigan bo'lsak, yoshini nabiralari a1, a2, a3 va hokazo an bo'ladigan bo'lsa, endi Karim otani ham qo'shadigan bo'lsak, n plus 1 ga bo'lamiz. Ular yoshining o'rta arifmetigi 26 ga teng. Endi a bizda
71 ga teng edi. Ya'ni karim otaning yoshi o'rniga qo'yamiz. A1, A2, A3 va hokazo A1ni yig'indisi 21n ga teng. Bu tomonga ko'paytirib yuboramiz. U holda quyidagiga erishamiz. 71 plus 21n taqsim n plus 1 teng 26. Ko'paytirib yuboramiz. 71 plus 21n teng 26. N plus 26. Endi bu yerdan 21n ni bu tomonga, u tomonga o'tkazadigan bo'lsak 5n teng, buni bu tomonga o'tkazadigan bo'lsak 45. N teng 9. Demak biz n bilan nabiralar sonini belgiladik. Karim otaning 9 ta nabirasi bor. 44-chi masala. Mis, rux va qo'rg'oshindan iborat bo'lgan 15 kilogramlik qotishmaning tarkibida 20% mis bo'lib, rux va qo'rg'oshinning og'irliklari mos ravishda 5 bo'lingan 1 nisbatda. Qotishmadagi ruxning og'irligi misning og'irligidan necha kilogramga ko'p? Demak, bu yerda mis, rux, qo'rg'oshin yozamiz. Mis, rux, qo'rg'oshin. On beş kilogramning 20% mis. Top olamiz. 15 kilogrammi 20% mis bo'ladigan bo'lsa 0,2 ga ko'paytiramiz. 3 kilogram ekan. Demak, mis 3 kilogram. Davom etamiz. Rux va qo'rg'oshin 5:1 nisbatda. Buni 5x, buni x deb olamiz. Endi barchasini qo'shib 15 ga tenglashtirsak ham bo'ladi yoki ikkitasini 12 ga tenglashtirsak ham bo'ladi. Umumiy qiladigan bo'lsak 3 plus 5x plus x teng 15. Bundan 6x teng 12, x teng 2. Rux 10 kilogram, qo'rg'oshin 2 kilogram. Endi savolga javob beramiz. Qotishmadagi ruxning og'irligi misning og'irligidan necha kilogramga ko'p? Ruxning og'irligi misning og'irligidan 10 dan 3 ni ayiramiz. 7 kilogramga ko'p ekan. 45-chi masala. Ikki sonning yig'indisi 78 ga teng. Agar shu sonlardan birining 40% ikkinchisining 4 dan 1 qismiga teng bo'lsa, berilgan sonlardan kattasini toping. Demak, ikki sonning yig'indisi bo'ladigan bo'lsa, birinchi son x, ikkinchi son y bo'lsin. 2 sonning yig'indisi 78 ga teng. X plus Y 78 ga teng. Birinchi sonning 40% 0,14x. İkinci sonning 4'dan 1 qismiga teng. 4'dan 1 Y. Yoki bo'lmasa, buni quyidagicha ham yozishimiz mumkin. Birinchi son X, ikinci son 78 minus X. Bunun tenglamasini bir o'zgarishlik qilib tuzamiz. Birinchi sonning 40% ikinci sonning 4'dan 1 qismiga teng. Mana bu sistemani yechib ham yoki buni yechib ham masalaning natijasiga kelishingiz mumkin. 46-chi masala. A aralashmaning 1 kilogrammi 12 ming so'm. B aralashmaning 1 kilogrammi 18 ming so'm. A va B aralashmalaridan mos ravishda 4:1 nisbatda tayyorlangan 1 kilogram aralashmaning narxini toping. Endi biz maktab programmasida o'tgandik, o'rta vazirlik qiymatda o'shaning formulasidan foydalanamiz. Ya'ni demak, A aralashma, B aralashma. A aralashma demak 4x nisbatda olingan. Bu x deb olamiz. 4x x. Endi har qaysini demak vazirlik formulasiga ko'ra 12 000 ni ko'paytiramiz 4x ga. Plus 18 000 ni har qaysini o'zini nisbatiga ko'paytirib, demak, og'irliklari yig'indisiga bo'lamiz. Bu holda 48 000 x plus 18 000 x bo'lingan 5x yoki 66 000 x bo'lingan 5x bo'ladigan bo'lsa, natija 13 000 200 bo'ladi.
47-ci məsələ. Bittə dəftər 600 som və o bittə qələmin narxından 400 som qımmət. Oquçu 3600 somə dəftərlər və qələm satıb aldı. Quyidagi keltirilgan sonlardan qaysi biri xarid qilingan qələmlərinin sonu bola oladı? Demək, dəftər 600 som bolsa, dəftər 600 som, qələm bitta qalamning narxidan 400 so'mga qimmat bo'ladigan bo'lsa, qalam 200 so'm. Bunda x dona, bundan y dona xarid qilingan bo'lsin. U holda 600 ni x ga ko'paytiradigan bo'lsak, daftarlarning umumiy narxi kelib chiqadi. 200 ni y ga ko'paytiradigan bo'lsak, qalamlarning narxi. Jami 3600 so'mlik xarid amalga oshirilgan. Endi bizdan quyidagi keltirilgan sonradan qaysi birisi xarid qilingan qalamning soni bo'ladi deyilyapti. Demak, y topishimiz kerak. Buning uchun oldin barchasini tenglikni 200 ga qisqartirib yuboramiz yoki bo'lib yuboramiz. U holda 3x plus y teng. Buni 200 ga bo'ladigan bo'lsak 18. Bundan y teng 18 minus 3x. Endi x 1 bo'lgan paytda y 15 bo'lishi mumkin. X 2 bo'lgan paytda 12 bo'ladi. X 3 bo'lgan paytda 9 bo'ladi. X 4 bo'lgan paytda 6 bo'ladi. X 5 bo'lgan paytda qalam 3 bo'ladi. Agar x dan 6 ta bo'lsa, qalam olish mumkin emas. Bu yerda demak, mana bu javob bor ekan. Demak, daftar 5 bo'lganda 3 ta qalam olish. Quyidagilardan qaysi biriga deganda, demak, tegishli javoblardan agar har qaysidan kamida bir dona olish kerak bo'ladigan bo'lsa, u holda bizda 1 2 3 4 5 ta kombinatsiya hosil bo'ldi. Kombinatsiyalar ichida keltirilgan javoblardan bitta 3 degan javob bor ekan. 48-chi masala. A sonning 18% 60 ning 5 dan 3 qismiga teng. A ning 5 dan 1 qismi 15 sonidan qanchaga ko'p? A'ning 18% 60 ning 5dan 3 qismiga teng bo'ladigan bo'lsa, oldin 60 ning 5dan 3 qismini topamiz. 60 ni 5dan 3 qismini topish uchun ko'paytiramiz 5dan 3 ga. Bu holda 12 bo'ladigan bo'lsa, 36 bo'ladi. Endi A sonning 18% A sonni 100% deydigan bo'lsak, 36 shuning 18% ekan A sonining. 18 ko'paytirilgan A 3600. A teng 200. Davom etamiz. A ning 5dan 1 qismi 200 ning 5dan 1 qismi. Qisqartiradigan bo'lsak 40 bo'ladi. 15 sondan qanchaga ko'p? 40 dan 15 ni ayiramiz. 25 ga ko'p ekan. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.